Tong yorishdi. Yana bir kun Allohning ne'mati bilan boshlandi. Bergan rizqing uchun shukr, ey Parvardigor. Har bir tanga mehnatning mevasi. Halol topilgan rizqda baraka bor. Mehrman qalbdan boshlanadi. Hatto bir tomchi suv bilan ham. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi. Assalomu alaykum. Keling xurmodan tatib ko'ring. Va alaykum assalom. Judayam shirin va mazali xurmo ekan. Mehnat ortda qoldi. Qalb esa uy sari shoshmoqda. Kun tugadi. Ammo shukrim tugamaydi, ey Allohim. Juma tongini g'usul bilan boshlagan yaxshi. Shu suvni yetkazishim kerak. Uvol bo'lmasin. Shu ovqat saharlikka yetib ortadi. Boriga shukr Allohim. Halol rizq bergin. Bu jonivor ham bizga omonat. Alloh bergan ne'matiga shukr. Ey Makka ahli! Juma vaqti bo'ldi, kech qolmang. السلام عليكم. Va alaykum assalom. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. السلام عليكم أبو بكر الصديق، السلام عليكم يا عمر بن الخطاب. Alhamdulillah, bugun kunim yaxshi o'tdi. Payg'ambarimiz sahobalarini ham ko'rish nasib etdi. Hammasiga shukr, boriga shukr. Yo Alloh, bergan kuningga shukr. Bugun payg'ambarimiz bilan bir safda iftorlik qilishni nasib et. Shu suv tahorat olishimga yetsa kerak. Suv isrofi yomon deganlar Rasululloh. Allohu akbar. Assalomu alaykum. Yomg'ir bu Allohning ne'mati. Alloh bizni bugun Rasulimiz bilan bir safda iftorlik qilishni nasib qilsin. Amin. Ana Rasululloh! Allohu akbar! Allohu akbar! Rasululloh ko'rindilar! Hidoyatga boshlovchi xushxabar eltuvchi zot keldilar!